Endi tilanchilarga nisbatan fikr 2004 yilda o'zgarib bo'lgan edi. Men o'sha Buxoroga Hazratim Bahouddin Balogardonning ziyoratgohlariga borganimda 5-6 ta lo'lilar manga kelib, mandan tilanchilik sadaqa so'rashganda, man sadaqa bermaganimda mani urib ketishgan. O'shanda men bundan ta'sirlanib, tilanchilikmi yo talonchilikmi degan bitta tanqidiy lavha qilganman. Bu 2004 yilda edi. Juda ham g'azablangandim-da. Tilanchilik talonchilikni kasb eta boshladimi degan mavzuda bir tanqidiy lavha qilganman. Mana shu hayotiy kuzatuvlarimdan kelib chiqqan holda men kuni kecha prezident tomonidan imzolangan va qonuniy kuchga kirgan qonunchiligimizda o'sha tilanchilik uchun ma'muriy va jinoiy javobgarlik ko'zda tutilganligi belgilanganligi o'z o'rnida to'ppa to'g'ri qabul qilingan qonun deb masalan men baholagan bo'lardim. Bu yerda o'sha ma'muriy javobgarlik nazarda tutilgan. Undan tashqari, agar ma'muriy javobgarlik ham foyda bermasa, keyinchalik o'sha jinoiy javobgarlik nazarda tutilgan. Undan tashqari, tilanchilikka jalb qilish bilan shug'ullanishga ham javobgarlik nazarda tutilgan. Shunga o'xshagan nima bor? Endi lekin bu yerda bir savol paydo bo'ladi. Masalan, o'sha tilanchilikni ma'nosini yoritishgan paytda, meni fikrimcha to'liq yoritilmagan, sababiki ko'chalarda mana bilamiz, jamoat joylarida san'atkorlik bilan shug'ullanuvchi shaxslar bor. Ya'ni kim o'sha kimdir rasm chizadi, kimdir musiqa aytadi, cholg'u dasturidan foydalanadi, kimdir qo'shiq aytadi. Shunga o'xshagan insonlar ham shunaqangi omma tomonidan pul berilib tilanchilikka o'xshab o'tirishadi. Bularni da tilanchi desa bo'ladimi, yo'qmi? Bundan tashqari mana internet tarmoqlarida, ijtimoiy tarmoqlarda biron bir narsaga yordam so'rab yoki har xil vaziyatlarda pullar yig'ilmoqda. Hozirgi kunda zamon rivojlanib, ularni ham tilanchilik desa bo'ladimi, yo'qmi? Ertaga bu bilan muammo kelib chiqib, menga savollar bor. Endi hozirgi bu qonunchilik bo'yicha ko'radigan bo'lsa, jamoat joylari deyilgan, ya'ni kim real hayotda internet hali nazarda tutilmagan, shu tomoni bor. Endi Rossiyada qonunchilikni ko'radigan bo'lsak, Rossiya qonunchiligida tilanchilik qilishga nisbatan to'g'ridan to'g'ri jazo nazarda tutilmagan. Faqatgina o'sha jinoiy javobgarlik jinoyat kodeksida voyaga yetmagan shaxslarni tilanchilik qilishga jalb qilish uchun javobgarlik bor. Endi ma'muriy javobgarlik faqatgina o'sha mayda bezorligini ular qo'llashi mumkin ekan. Agarda o'sha tilanchilik bilan shug'ullanib turgan shaxs aktiv tarzda, ya'ni o'sha faol tarzda shu biron bir shaxsni joniga xalaqit berib, uni haqorat qildi deyishga olib borgan taqdirdagina, haqorat qildi deb qabul qilish mumkin bo'lgandagina, shunaqangi mayda bezorilik bilan javobgarlikka tortish mumkin ekan. Undan tashqari Rossiyada mahalliy hududlarni o'zlarini qonunlari bor. Masalan, Moskva shahrida tilanchilik qilish uchun ma'muriy javobgarlik nazarda tutgan ekan, Moskva shahri qonuni bilan, va bunga javobgarlik bor ekan. Bu yerda mana men aytib o'tganim, o'tgan yili Rossiyada shov-shuvli bo'lgan mavzu bor edi, ya'ni mashhur Arbat ko'chasida Pushkinni she'rlarini aytib pul yig'igan bolani javobgarlik qilmoqchi bo'lishgan edi. Shunaqangi shov-shuv bo'lgan edi ijtimoiy tarmoqlarda. Mana shuni ham tilanchilik desa bo'ladimi, yo'qmi degan savol bor. Endi umuman olganda, bu tilanchilik o'sha biz bilgan fohishabozlik va shunga o'xshagan ijtimoiy ijtimoiy qusurlardan biri hisoblanadi bu hamma jamiyatlarda ham, va bu bilan barcha davlatlarda ham kurashish qiyin bo'lgan, kurash samarasi yaxshi bo'lmagan jinoyat qilmishlardan biri hisoblanadi. Ko'proq bu o'sha ijtimoiy vaziyat, ijtimoiy holat bilan bog'liq narsalar, va bu narsani birinchidan ko'p vaqtlarda, ko'p holatlarda o'sha deylik o'sha qilmishni aniq bir ochib berilmaydi qonunchilikda. Bu bir. Ikkinchidan, ochib berilgan taqdirda ham o'sha narsani o'sha harakat bo'lgan bo'lmaganligini isbotlash masalasi doim muammo bo'lib kelgan. Shuning uchun bunaqangi harakatlarni ko'pincha bu qonunlar ishlamaydi desa ham bo'ladi. Rossiyada ham shunaqa, masalan, ko'pincha qog'ozda bo'lishi mumkin, lekin amaliyotda bu narsani qo'llash va kimnidir javobgarlikka tortish masalasi qiyin bo'ladi.